Meni kimligimni so'rama mendan. Aytmayman. Qistasang, alday boshlayman. Telba deyishlari ehtimol shundan. O'zligim yolg'onga ko'mib tashlayman. Qo'rsligim sababin so'rama mendan. Aytmayman. Qistasang, jerka boshlayman. Telba deyishlari ehtimol shundan. Besabab qalbingni tilib tashlayman. Sevganmisiz deya so'rama mendan. Aytmayman. Qistasang, yig'lay boshlayman. Telba deyishlari ehtimol shundan. Kimni sevishimni bilmay yashayman. Uyg'ondingmi do'stim? Tabriklarim. Ming shukr. Salomat ekan jon. Bugun bir qiziqdim, har tong ertalab 18 ming inson. Yomon tush ko'rdingmi? Bu emas qayg'u. Nimalar kirmaydi tushga deganlar. Tasavvur qilgina millionlab bemor tunlari bir chimdim uxlamas. Dasturxon yozildi xonadoningda. Salgina sovuq qochgan non. Qaydadir o'qidim bir burda nonga zor ekan 1,800,000 inson. Bolalar shovqini yoqmas quloqqa. Shukr qil. Ulg'ayib qoldilar ancha. Ey do'stim, nolima. Yorug' dunyoda tirnoqqa zor bo'lib yurganlar qancha. Ro'zg'oring butun. Tomoqdan suv o'tar. Ko'zlaring ravshan. Bilmasang bilib qo'y, minglab musofir sen tepgan tuproqni topmay. Sen yana hammasi avvalgidek bo'lishini xohlarmiding? Ko'zlaring yerda. Iymonibgina so'rading. Kutmagandik, ha? Lekin men kutgandim. Uzoq kutdim. Mana shu kun kelishini, shu so'zlarni ko'zlarimga qarab hech bo'lmasa bir martagina aytishingni uzoq kutdim. Qara. Dunyoyim nafas ola boshladi. Menga keraksan. Juda ham keraksan. Endi menga farqi yo'q. Kim bilansan? Qaydasan? Yuragingga solib cho'x. Kimga neni aytasan? To'g'ri. Qalbim yutqazdi. Asrolmadi hislarni. Taqdir unga tutqazdi. Oltin deyimizlarni. Garchi baxtningdir kuni. Seni deya til sinoq. Lekin ishon. Bir kuni. Azoblaring bor. Aniq. Endi menga baribir. Kim bilansan, qaydasan, yuragingga solib cho'x. Kimga neni aytasan? Yolg'onmi, yo rost kulib? Kimla qaydan qaytasan? Endi menga farqi yo'q. Yetar, endi bas, eshitmayman. So'zlamagin sevgi baytingni. Seni aslo kechira olmayman. Boshingga ur muhabbatingni. Oyog'imga yiqilma aslo. Foydasi yo'q. Soxta zoringni, yolg'onchisan, hammadan a'lo, boshingga ur muhabbatingni. Chidagandim xo'p deya qancha, jim kuzatib yolg'onlaringni, sendan boshqa tashvishim ancha, boshingga ur muhabbatingni.
yüreğini sen uşalarga ber. Ular olsun halavatinni, endi borib toshlaringni ter. Boshinga ur muhabbatingni. Dunyolardan kechib indamay, ishq bog'ini sizla kezaman. O'zgalarni nazarga ilmay, begim, sizni jondan sevaman. Begona qizlardan sog'inib, suyib, rashk o'tida kuyib yonaman. Tunu kun yoningizda bo'lib parvona, begim, sizni jondan sevaman. Yurakda saqlayman sof sevgingizni. Men sizga vafoli chin yor bo'laman. Allohim asrasin shu baxtimizni. Begim, sizni jondan sevaman. Sizga yolg'izlikni ko'rmayman ravo. Doim yoningizda o'zim bo'laman. G'ibat va tuhmatga qilmasman parvo. Begim, sizni jondan sevaman. Xiyonat qilishda ayblamang meni. O'zga yorni ayting netaman. Yurakdan sevganim o'zingiz tanho. Begim, sizni jondan sevaman. Tashvishlar egmasin mag'rur boshingiz. Dardu g'amingizga sherik bo'laman. Quvonchdan porlasin qaro ko'zingiz. Begim, sizni jondan sevaman. Hayotda borim bu jonim sizniki. Siz uchun umrimni fido qilaman. U dunyo, bu dunyo bo'ling meniki. Begim, sizni jondan sevaman. Men shunday sevaman. Vujudim ko'prik. Asli qalb siylangan mehrdan bekam. Bu ishq bir o'zimga qilyapti ko'plik. Istasang kel, birga ko'raylik baham. Men shunday sevaman. Xayolim qanot. Aylanib ketadi charxim samoga. Dunyoga bog'lanish ruhim uchun yot. Istasang men bilan kel uch samoda. Men shunday sevaman hislarim olov. Kuygancha turibman tutib kaftimda. Mehrdir ko'nglimni yoquvchi qalov. Istasang kel isim ishqim taftida. Men shunday sevaman andisham soqov. Dilimdan nariga o'tmas izhorim. Sukutim ostida hadsiz so'zim bor. Istasang jimlikdan bahra ol yorim. Men shunday sevaman ongim tarozi. Hamisha tosh bosar qalbim ballasi. Arosat holingdan dilim norozi. Istasang qo'y. Ko'ngling o'zi tanlasin. Men shunday sevaman ishqim hidoyat, qalbimni to'ldirar ilohiy navo. Har kimga nasibmas bunday inoyat, istasang senga ham ko'rardim ravo. Men shunday sevaman iymonim buloq, qayga oqishini bilar aslida. Yo'ldaman, manzilim ozgina yiroq, istasang hamroh bo'l uning vasliga. Xayr. Yig'lamang. Agar qaytsangiz, kalit o'sha joyda bo'ladi. Uyni ochsangiz, suratingiz turadi stolim ustida. Qog'ozlarni titsangiz, sizga bag'ishlangan she'rlar. Men ishdan xorib qaytaman. Yaxshimisiz deyman, qovog'im o'yib. Siz oshxonaga chiqib yig'laysiz. O'shanda ko'ksimni ochsangiz, o'zingizni topasiz. Agar qaytsangiz, yig'lamang. G'ururidan kechmadi deb qilmagina. Sog'inch hissi to'ldirganda ich-ichingni. Men ko'z seni sog'inmadim, faqatgina kulgichingni sog'inaman. Kulgichingni. Hijroningda qoqilmadim, alam qilsin.
Qara, sendek og'rinmadim. Alam qilsin. Yo'q, o'zingni sog'inmadim. Alam qilsin. Kulgichingni sog'inaman. Kulgichingni. Yuzlaringga Tangri oyni chizib bergan, ko'zlaringga yulduzlarni tizib bergan. Lablaringdan shirin kulgu uzib bergan, kulguchingni sog'inaman, kulguchingni. Kim gap otsa, yonimga bir kelib ketsin. Mushti zo'rmi? Mushtim zo'rmi? Ko'rib ketsin. Sog'inmasdim, kulguchlaring qurib ketsin. Kulguchingni sog'inaman. Kulguchingni. Yaxshiligim ko'rdingiz faqat. Yomonligim kelmadi gala. Menda yo'qdir zarracha shafqat. Meni yaxshi bilmaysiz hali. Suhbat qurib men bilan bir bor, o'zingizcha chiqarmang qaror. Siz bilmagan qirralarim bor. Meni yaxshi bilmaysiz hali. Sabrliman, biroz feli keng. Jahlim go'yo falokatga teng. Men yomonman dunyodagi eng. Meni yaxshi bilmaysiz hali. Uchavermang shirin so'zimga, xiyonat ko'rsatmang ko'zimga. Javob bera olmayman o'zim o'zimga. Meni yaxshi bilmaysiz hali. Nima bo'ldi? Nimalar bo'ldi? Ikki yonga ketdik ayrilib. Ketarkan men qaragim keldi, so'nggi bora ortga qayrilib qaramadim. Qaray olmadim, eksam hamki bu mag'rur boshni hech ko'rsatkim kelmadi sizga ko'zlarimda to'lgan ko'z yoshni. Men mehrlar bergandim sizga, yonib-yonib otash mehrlar. Bugun mening qo'llarim so'ngan. Bugun sizni kimlar sehrlar? Mayuslanib qolasiz nogoh nafrat midir ko'ksimda o'sgan zor bo'lasiz bir kun baribir jannatlarda topilmas hisga. Kimdan xato o'tdi bilmadim. Siz hanuz jim, men hamon jimman. Qahratonli sovuq bir kunda xudo bir o't olar ko'ksimdan. Qaytarib ber mehringni deysiz, bilmaysiz qalb g'amdan tolganin. Pichirlayman. Sovuq, xotirjam. Banda bermas. Dunyo deb nafsingiz o'tida kuying. Hech kimsa tuymagan baxtni siz tuying. Qanday yashamoqni menga o'rgatmay, o'zingizni biling. Meni tinch qo'ying. Soxta mehringiz u muhabbatingiz tulkiga dars berar zo'r san'atingiz. O'zingizga siylov nasihatingiz o'zingizni biling. Meni tinch qo'ying. O'zimdan o'tganin o'zim bilaman. Kulsam o'zimga emas, sizga kulaman. Ha, men shunaqa beg'am yuraman. O'zingizni biling, meni tinch qo'ying. Orqamdan gapirib yurmang iltimos. Tinchgina yashashga qo'yinglar biroz. Sizlardan o'tinchim bitta shu, xolos. O'zingizni biling, meni tinch qo'ying. Hayot kitobimni bexos varaqlab men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki kimxob? Yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naqd oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboq. Men o'tgan umrimga achinmay qo'yaman. Mana tun. Mana tush. Mana sen. Jim pichirlab qo'yasan meni. Sochlarimni qo'yniga olib, o'pib qo'yar. Yostig'ing sen. Sen judayam chiroyli tursan. Yuraging keng, quchog'ingga teng. Unga sig'ar hamma ezgulik. Men esa-chi,
ekan deyin men. Mana tun, mana tush, mana men. Xonam esa hamon betartib. Qalamimni qog'ozga bosib o'tiribman. Shamni yig'ladim. Ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham agar bir zot yig'lasa chin dildan ham onam yig'lar onam yig'lar onam sig'may qolsam shunday keng bu jahona osmonlarga ruhim bo'lsa ravona jonsiz tanim ustida ham parvona onam yig'lar Onam yig'lar, onam. Tonar bo'lsa qo'limdagi tor dunyo. Uch kun o'tmay unutkay do'st yor dunyo. Yer u ko'kni titratib zor-zor dunyo. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam u. Guldek kulib yurmasmidi bolam deb. Ko'rib ko'nglim to'lmasmidi bolam deb. Onang o'lsa bo'lmasmidi bolam deb. Onam yig'lar, onam yig'lar. Onam ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham qolar bo'lsam bir kun oxir tildan ham agar bir zot yig'lasa chin dildan ham onam yig'lar onam yig'lar Bizni allaqachon unutdi taqdir. Endi xordi qolgin. Tinim ber g'amga. O'rtada hech narsa qolmadi axir. Sen endi hech kimim. Hech kimim. Angla. Derazaga boqqin. Bir boqsang bo'ldi, ko'rasan, quyosh yo'q, kun o'tdi. Tun. Bu yo'lda qancha jon, qancha dil o'ldi. Men senga hech kimman. Hech kimman tushun. Xoling chizay desam yetmadi tasvir. Darding ko'tara olmay sher sindi qarab. Yolg'izim. Ne qilay qaytsinmi taqdir? Qaytsinmi? Qaytsinmi azoblar yana? Oh. Ko'zimni chirt yumib qismatni ichdim. Turibman mast, alast sher ichra tikka. Yolg'izim. Sevgimiz oldimi? Libosingiz ko'k. Ko'nglingiz begulxan, ko'zingiz bechoq. Bizdan borish yo'q, sizdan kelish yo'q. Borishsiz dunyoda beg'am azizim. Nechun ko'zlaringiz? Benam azizim. O't yetdi. Qaqshatdi band-bandlarimni. Tuproqqa otdingiz balandlarimni. Aqlimni, dilimni, bebaxtlarimni borishsiz dunyoga otgan azizim. Olisda oy kabi botgan azizim. Chunki tunga aytar rost ohingiz yo'q. Falakda kezgani shanroxingiz yo'q. Nechun kelmaysiz gar gunohingiz yo'q. Boqaman. Ko'zlarim gumon azizim. Yo'llaring tumandir. Tuman azizim. Qarang. Ming bir barkda kuzak uchadir. Qizil sarg'ida yurak uchadir. So'ngaklar uchadir. Suyak uchadir. Bu to'fon xazonda menman azizim. Sizsiz ming kuzakka tengman azizim. Ammo siz sarg'aymang. Gulli bog' bo'ling. Yam yashil ko'karing. Mudam sog' bo'ling.
Bahorning bag'rida beado bo'ling. Axir qarg'aganim sizmas azizim. Ikki ko'z dunyoga sig'mas azizim. Sen meni tark etganingda qalbimning tub-tubidan kichik bir umid quyoshdek nur sochib menga taskin berardi. Sen qaytarding. Va shunday kunlarimning birida men u nurni topolmay qoldim. Qachon? Qaysi payt bo'lsin? Lekin men o'zligimni topdim. Faqat seni yo'qotdim. Umrimni o'tkinchi saboga berdim. Eng so'nggi chaqamni gadoga berdim. Bu telba ruhimni xudoga berdim. Sabo olib bordi, gadoga berdi. Gado yig'lab bordi, xudoga berdi. Xudo meni senga xatoga berdi. Sen meni kimlarga berding, azizim? Bizni allaqachon unutdi taqdir. Endi xordi qolgin, tinim ber g'amga. O'rtada hech narsa qolmadi axir, sen endi hech kimim. Hech kimim. Angla. Derazaga boqqin. Bir boqsang bo'ldi, ko'rasan, quyosh yo'q, kun o'tdi. Tun. Bu yo'lda qancha jon, qancha dil o'ldi. Men senga hech kimman. Hech kimman. Holing chizay desam yetmadi tasvir. Darding ko'tarolmay sher sindi qarab. Yolg'izim. Ne qilay qaytsinmi taqdir? Qaytsinmi? Qaytsinmi azoblar yana? Oh, ko'zni chirt yumib qismatni ichdim. Turibman mast alast sher ichra tikka. Yolg'izim. Siz hech kimman. Men seni sevaman. Afsus. Taqdirsizlikda. Siz meni shunchaki unuta olmaysiz. Chiqara olmaysiz xayolingizdan. Hali ko'p eslaysiz kulishlarimni, izlaysiz hattoki ayolingizdan. Mendan olislarga ketgan saringiz sog'inaverasiz erkaligimni. Xuvillab qoladi ko'ngil qaringiz, anglaysiz dunyoda yakkaligimni. G'ururga bosh egmay qiynalasiz ko'p. Pushaymon bo'lasiz ketganingizdan, orqaga qaraysiz, ko'rasiz bir to'p armonlar urasiz ekaningizdan. Siz meni shunchaki unuta olmaysiz. Tunda oy eslatar gulgun yuzimni. Kun kelar, qo'l cho'zib ham yetolmaysiz, hatto orzuda ham bosmam izimni. Hozircha siz haqu, men gunohkorman. Loqal ko'ngilga solmayapsiz qo'l, bir kuni sog'inib qaytay desangiz, qanchalik xohlamang, sol olmaysiz yo'l. U zamon men sizni o'chirib dildan, baxtning saroyida beka bo'laman. Tangriga shukrlar o'chirib tildan. Buyuk muhabbatga ega bo'laman. Kechalari yulduzlar guvohligida seni o'ylayman. Osmonga qadar cheksiz va poyonsiz. Xuddi meni sevgim singari.
ekan. Sen u men bir butun emasmiz. Yolg'onlar bizni ayirgan. Tasodiflar esa uchrashtiraveradi. Ko'zlar ko'zga tushadi. Menda muhabbat. Senda esa gel sen meni tark etganingda qalbimning tub-tubidan kichik bir umid quyoshdek nur sochib menga taskin berardi. Sen qaytarding. Va shunday kunlarimning birida u nurni topolmay qoldim. Lekin men o'zligimni topdim. Faqat seni yo'qotib. Biram ijtimoiy bo'lib qolardim. Biram xayollarim moddiy husnsiz. Yo'qolib boryapti o'sha yosiman. Qushdi yomg'irlarni orzulagan qiz. Gul do'konga borib hidini emas, narxini o'zimga moslashtiraman. O'zimni o'zimga sarflagim kelmas, o'zimni o'zimdan tejayman biram. Nishonlab to'ymasdim lahzalarimni. Yegoligim edi Pushkinning she'rin. Rejaga to'ldirib qalb gavharimni she'rlar yozmay qo'ydim anchadan. Majburan yodlamoq birovning tilin adabiyot qolib tutmoq kim yo'l. Biroq yig'lolmaslik ba'zida qiyin, ba'zida azobli hislar isyon. Biroq eshiklarni qoqar bayramlar, yana kelaverar so'ramay bahor. Sharlar xarid qilmay qo'ygani bilan hamon konfetlarni sevar bir ayol. Hamon konfetlarni sevar.